xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan urganch shahridagi tuman va shaharlarga yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi mikroavtobus haydovchilari o'rtasida targ'ibot tadbiri o'tkazildi unda o'zbekiston respublikasi prezidentining 2022 yil 13 dekabr kuni tosh shahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyati tizimidagi 18 avtobus saroyiga tashrifi davomida bergan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida joriy yilning mart oyida tosh shahar xizmat aksiyadorlik jamiyatiga qarashli avtobus saroylariga mingta avtobuslar olib kelinishi bilan qo'shimcha ikki ming nafar avtobus haydovchisi shtat birliklari kiritilishi munosabati bilan o'zbekiston respublikasi ichki ishlar vaziri o'rinbosarining ikki ming yigirma uchinchi yil yigirmanchi yanvar kungi ko'rsatmasiga asosan d toifali haydovchilik guvohnomasiga ega haydovchilarni ishga yuborish bo'yicha xorazm viloyatidagi idora va tashkilotlarda targ'ibot ishlari olib borilayotganligi bo'yicha ma'lumot berildi xususan viloyat hududida faoliyat yuritayotgan korxona va tashkilotlarda d toifali haydovchilik guvohnomasiga ega haydovchilarni toshshahar trans xizmat aksiyadorlik jamiyatiga ishga qabul qilinishi ushbu haydovchilarga beriladigan oylik maoshi miqdori yotoqxona bilan ta'minlanishlari ish kunlari va ishlash soatlari doimiy ravishda yaxshi ishlagan kun tartibiga yo'l harakati qoidalariga yo'lovchi tashish qoidalariga rioya qilgan haydovchilar rag'batlantirib borilishi to'g'risida tadbir ishtirokchilariga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan batafsil ma'lumotlar ber targ'ibot yakunida esa haydovchilar ham o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qilib tegishli javob oldilar